Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Пошли. Assalomu alaykum. Ali Maybekovni sizlar bilan har galgidek men biznesda va hayotda bir nima erishgan insonlarni olib chiqishga harakat qilaman. Bu galgi mehmonim eng yosh mehmon. Kechagina 18 ga to'ldi. Demak, 4 biznesida, O'zbekistondagi 4 chilar orasida yoki qandolatchilar orasida o'z o'rniga, hurmatiga ega Abiz Bekir bo'ladi. Hammaga salom. Assalomu alaykum. Ko'rganimdan juda ham xursandman. Taklif uchun kattakon rahmat. Bu meni birinchi intervyum. Ozgincha hayajon bo'lishi mumkin. To'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Bo'ldi. Qachonlardir boshlash kerak intervyu berishni. Demak, Abiz, birinchi savolim, o'z kasbingizdan qachonlardir uyalganmisiz? Bo'lgan. Nima desa bo'ladi? Maktab paytida bab bo'ladi. Hamma bolalar orasiga kirganda bo'ladi, lekin u qisqa muddatda keyin o'zim riski tiklab olaman. Nimaga uyalaman? Da, pul kelgandan keyin. Da, конечно. Da, da. Uyatli ish emas-ku. Boshida kimdan uyalgansiz? Sinfdoshlardan uyalganmisiz o'z kasbingizdan? Yo'q, sinfdoshlardan emas. Maktabda bo'ladi-yu, boshqa o'quvchilar, masalan, o'zingizdan katta o'g'il balani qalar. Da. Qaralar sinfdoshlar. Azgincha bo'lsa unaqa. Qana qilib o'zingizni tiklab olgansiz? Men aytaman, o'zi avtomatikimda uyalish rejimi yo'qolib qolardi. Nu. Bitta deb aytardim o'zimga, nimaga uyalasan, sen anaqa qilasan. Sen oldindasan, sen hammadan oldin boshlagin, sen o'zingni o'zing eplayapsan deb, конечно, motivatsiya berardim. Endi udalik bo'lib ketdi. Xo'p, men sizni ko'p kuzataman, Abiz. Masalan, Karima Rizayevalar, katta-katta klientlar sizga ishonib, akobir o'zini tug'ilgan kunini, masalan, 80 kishilik, 100 kishilik tug'ilgan kunini tortlarni ishonib topshirishyapti-da. Как o'g'il bola 15 yoshda o'spirin vaqtida bu qizlarni ishlatib tashab qo'yishi ham mumkin. Men bilaman, siz rivojlanuvchi shaxssiz. Juda ko'p qaysi psixologik trening bo'ladimi, qaysi psixolog kursi bo'ladimi, albatta qatnashasiz. Mani kursimda ham, masalan, siz bitta o'g'il bola bo'lgansiz, umuman uyalmagansiz. Da. Lekin keyin bilaman, o'spirin bolalarni birinchi o'rinda ommaning fikri. Siz şu ommaning fikri menga kerakmas, men o'zim bilaman qayerga ketayotganimni deysiz. U qanaqa kuch, bu qayerdan? Nu bilmadim. Menga oldindan shunaqa juda beparvo odamman o'zi. Ahamiyat berma har bitta narsaga, uni qanaqa qilib yengil. Ahamiyat bermang, menga gapiraveradi. Baribir bo'ladi-ku har doim. O'sish bor joyda baba otiladigan toshlar bo'ladi. Unga qarab qolsangiz chalg'isiz-ku yo'lingiz. Yo'q, men shuningga amin bo'lish uchun, masalan, 18 dan keyin, 20 dan keyin именно o'spirin vaqtimda odamlarning fikri juda ham men uchun muhim edi-da, shunaqa vaqtlar bo'lgan. Birinchi menimcha eng kuchli tarafingiz ommaning fikri bir tarafdan juda muhim, ikkinchi tarafdan umuman muhim emas. To'g'rimi? Da. Masalan, Instagramingiz olib borishingiz, qaysi klientlarga qilib berayotganingiz, dam olganingizni ko'rsatishingiz, u ommaning fikri qandaydir miqdorda sizga muhim. Da. Alekigin qaysi kurslarda o'qishingiz, qaysi psixologlarga borishingizni o'zingiz uchun qulay bo'lsa bo'ldi, o'zingiz uchun bilim olsangiz bo'ldi, to'g'rimi? O'qigim keldimi? Men birinchi o'chirda qarayman, bu menga xudoning belgisi. O'zi bilasizmi, o'zi har doim rivojlanayotganda sizga qarshi turadigan, yuto vaziyatga olib keladigan narsa bo'ladi. Agar unga ahamiyat bersangiz, qop ketasiz bu narsadan. Men aytaman, bitta ishingni ochishdan oldin har doim bitta qora bo'lib turadi. Qora bo'l, men endi o'zimning fikrimcha, har doim bitta negativ yoki mana shunaqa uyalish, nima erkak, shunaqa narsalar bo'ladi. Gürüşenden otup gitseniz, işi açıladı. İşine karayım. Sizinçi hazır tez 15 yaştan, hazır 18 yaş geçip, 3 yılda tez usup, onların işi önce kırıp, öz ornizgi ege bölüşüzge ne mi sebepçi bugün? Benimce yaşlıgım. Qanaqadir hamma ishonadigan, mayli davayt padishka qilgis kelsa kerak, balki. O'g'il bolaligim, o'g'il bolani ko'pchilikni xayolida chesni degan fikr uyg'otadi. Da, shu. Rostdan chesniligim. Rostdan chesnimisiz? Da. Da. Demak, yosh bo'lishingiz hammani e'tiborini qozongan. Da. Va ko'proq ishonch bor, chunki o'g'il bolasiz. Da, shunaqa. Lekin bu 50-50 ishlaydi. Ko'pchilik yosh bola deb ishonmaydi. Ha. O'shada. Bilmadim, lekin rostdan balki talantliligim. Talantligim. Talantli. Xo'p, birorta zakazni parod qilib qo'ygan vaqtingiz bo'lganmi? Bo'lgan. Bo'ladi. Nu ko'p emas. Ko'p emas. Qachon bo'lgan? Nu klient o'zi bilmagansiz. Ha, klient o'zi sezmagan, siz bilgansiz. Nu bo'ladi, bunaqa vaziyatlar boshida. Yo'q, masalan, siz tug'ilgan kuningizga yetkazib berishingiz kerak, lekin 4 o'ldi. Shunaqa vaqt bo'lgan? Yo'q, unaqa bo'lmagan. Har safar yetkazib berasiz. Yo'q, lekin men hech qachon taqabish qilmayman. Taqabish qilmaysiz? Yo'q, chunki menda har doim zapas vaqt bo'lishi kerak. Ha. Lekin bir marta bo'lgan, aytib qo'yaymi deb.
bitta klient 4 zakaz qilgan. Srochniy hech qachon unaqa taqalganda olmayman. Zakaz qilgan. Keyin mayli deganman, telefonda gaplashganman, "Davayte Instagramni yozing" deganman. Yozganman. Keyin prosta 4 ta tashlagan, mana shu 4 ta ko'rganman. Keyin aha deganman, bo'ldi. Keyin menga yozganman, o'sha paytda mazam bo'lmagan, Instagramga ham bir kun kirmaganman. Ertasiga uyimga kelgan 4 ta olib ketishga. Men uni zakazni qabul qilmaganman, u qabul qildi deb o'yladi. Keyin men zo'r ismalab chiqib kelganman, u tushunib ketgan. Da. Bu o'sha klientim hali ham borlar olib turadi. Hali ham olib turadilar. Lekin yomon jahllar chiqdi. Men ham jahlim chiqib qaytib kelmagan bo'lardim. Demak, tushuntira olgansiz u vaziyatni. Yo'q, lekin tushunmasdan ketishgan ishlar taraqladi. Yo'q. Da. Nu, men endi rostdan zakaz tasdiqlanmagan ekan, nima qilish kerak endi? Endi boshlayotganingizda, birinchi zakazni olayotganda uydagilardan ishonchsizlik yokida poddержка bermaslik bo'lganmi? Birinchi to'rtlaringizga masallig'iga pulni qayerdan olgansiz? Birinchi, menimcha ovqatlanish puli bo'ladi-ya, hammaga obedga pul berishadi maktabga. O'shalarni yig'i, men shunaqa naq qilganman. Yo'q. Da, nu oyman pul berganda. O'zi birinchi to'rtga qiziqmaganman. Men o'zi oshxonaga qiziqqanman. Keyin oshxonaga qiziqqan paytimda kulinariya kurslari men uchun bir qanaqadir u osmondagi narsa edi. O'qishga ishonmaganman. Menimcha tug'ma marketolog mashina kelsam, adamni progressli bilan har xil go'shtli ovqatlarni ko'rsatib, "Men davay shu kursda o'qiy, shu kursga o'qiy" deb, nu ishontirib pul olganman. Lekin o'zbek xonadon uchun, o'g'il bola uchun unaqa kurslarga pul berish menimcha berishmasdi. Dash qizlarga berishmaydi hozirgi paytda. Da, 15 yoshligida baribir kurslar uchun. Da, yana qimmat kurs edi u. O'sha paytda o'zida, undan ham arzon kurslar paytda men qimmat kurs tanlab olganman. Birinchi ovqat pishirishdan boshlagansiz. Da, o'zi kulinariya общий kurs bor-ku. Shunaqa kursga borib o'qiganman, keyin o'shanda bilganman meni qiziqishim ovqat yo salat emas, men shirinlikga. O'zi shirinlik ko'paysiz-a? Yaxshi ko'rasiz. Chunki o'zim yaxshi ko'rganim uchun shunga qiziqqanman. Keyin pishirgan narsalarimni degustator meni qo'shnilarim edi. Pishirardim, o'zi uyimdagilar yeyishmasdi ham, hali kecha yeyishmaydi. Men qo'shnilarimga tarqatardim. "Davayte, otsif beringlar, otsif beringlar." Icho yoqqanmi? Da, yoqqan. Men yoqmadi deyishgan. Endi tekin kelganda yoqadi. Yo, menda ham bo'lgan. Men 2-sinfda birinchi marta oyimga o'xshab oshga sousni to'rg'amoqchi bo'lganman. To'rg'ab, kalta chiqib qolgan, keyin musorka tashib yuborganman. Oyam musordan to'rg'ab ko'rganligimni ko'rib, olib, yuvib, oshga solgan. Osh yeb o'tirganimizda menga so'zlar tushyapti. "Nima desam, tanimasanmi?" degan. "Men to'rg'agansiz, sousini savordizmi osh kelsam?" "Uvol qilib, nima musorka tashlayverasan? Sousa bo'ladi-ku bu. Farqisi yo'q qanaqa to'rg'alganim bilan." Degan, u birinchi sinf bo'lib, ikkinchi oyimdan berkitib, o'zimni qiziqish bo'lganligi uchun qilib ko'rganman. Demak, menda ham bo'lardi, oyim ishga ketsa-da pishirib ko'rardim. Olmali pirogli, umuman ishmagan bosh. Qaytib qilib ko'rgansiz. 5-6 marta. Bu hobbini biznesga aylantirish uchun birinchi to'rt orqali necha pul topgansiz? Birinchi to'rt orqali o'zim opamga qilib berganman birinchi zakazim. Opam zakaz qilgan, "Davay berasan" deb pochchamni tug'ilgan kunlariga edi. Shunda o'zi opamdan o'zi foyda olmaganman, masalan uni pulini olib, ana un shakarlarni pulini ham hisoblaganman, lekin uni uydan ishlab keldim. Ha. Uni pulini o'zimga olganman. Uy haqqini yeganman. Yo'q. Bab jigarga qilgansiz-ku. Biznesni boshlayotganda, katta kirimga kirayotganda o'zgarish qiyinchiliklar bo'ladi. Nima bo'lgan qiyinchilik? Duxovka masalan, oyma berganlar. Duxovkam yo'q edi boshida. Nu eng qiynagan narsa men o'zi eng yaxshi ko'rgan narsam uyqu. Uxlash yaxshi ko'raman. Lekin uyqudan kechish juda oson bo'lmagan boshida. Endi anu Abizbeker bo'lgan paytda bitta o'zim ishlardim. Na komanda, na yordamchi, na hech narsa yo'q edi. 22 soat ishlardim. Kuniga 22 soat. Da, shunaqa etap bo'lgan. 22 soat uxlagan. Ishlagansiz. Da. Ertalab 5-6 gacha hozir aytaman. 6 gacha ishlab, 2 soat 8 da turib maktabga ketib, maktabdan kelib yana ish qilardim. Vau. Lajda hammomda uxlab qolgan paytim ham bo'lgan. Vau. Mana shunday aytaman, oshxonada uxlab qolardim, biskvitlarim kuyib, oshxonam yonib ketishiga ham sal qolgan. Necha pul topgansiz o'shanda? Aniq esimda yo'q, lekin topgandim. Birinchi topgan pulingizni nima olgansiz? 4 tiyinni aylantiradigan krutilka. Krutilka. Da, shunaqa deyiladi-da. O'sha ham bir kunda sinib ketgan. Bir kunda sinib ketgan. Da. Uyimdagilar bilmasdan otib yuborishganda kelsam qolgan o'sha ham. Akalaringiz tarafdan birortasidan to'siqli bo'lganmi to'rt pishirayotganingizda? Boshlaganingizda bu biznesni? Yo'q. Bo'lmagan. Uyimdagilar unaqa qilishmagan. Nu oyim boshida masalan uncha ishonmaganlar. Ba bu oyim o'ylaganlarki, bu prosta qiziqishga qolib ketadi.
Biznes qovarışızga ishonmagan. Oyim uncha ishonmaganda, nu padishka ham qilardi, lekin ishonmasdi. Tushundingizmi? Oyim da ham 50-50 edi. Boshida baba hamma ishda bo'ladi. Men ko'proq optim ostim deb, tekinga ham, tekinga deganda qanaqa umuman. Prosta masalligini pulni olib ko'p qilib berardim. Da zararga kirib bo'lsa ham, qigim kelgan to'rtni yonimdan xarajat qilib arzon etib qilardim. Shunaqa bo'lgan paytda oyim jahllari chiqardi. Qima unaqa kerak emas. Zarar kirib nima qilasam. Boshida uncha tushunmaganda, unaqa qanaqa ham bildirmaganda. Lekin keyin-keyin o'sha ishonib o'zimni isbotlab bergandan keyin. Isbotlagansiz. Akalaringiz qanaqa ishda? Qanaqa yo'nalishda akalaringiz? Akalarim tijorat. Tijoratda, biznesda. Magazin. Magazinligisi bor. Endi uyingizda sizga eng katta podjeshka beradigan kim ishingiz bo'yicha? Kim qo'llab-quvvatlaydi? Opam. Opachingiz qo'llab-quvvatlaydi. Haligacha. O'zi bir dona opam bor. Har doim mani ikkinchi yarmim. Men nimani bilsam, opam xuddi shu narsalarni biladi. Birinchisi bo'ladi-yu, ani shoh vaziri bo'ladi menda opam. Nimadir ani xursand bo'lsam ham, opam mamaqa bo'ldi. Xafa bo'lsam, opam mamaqa bo'ldi deyman. Birinchi aytadigan otam opam. Opachingiz aqlli ekan, demak. To'g'ri yo'nalish berar ekan. Da, zo'r motivator, zo'r ishonch beradi, zo'r kritikavat qiladi. Kritikavat ham qiladi. Juda mehribon ham, juda anaqa ham. Men opam juda yaxshi ko'raman. Bilsang bilarsan. Abizbekir opasiga aylangalik salom. Oshxonangiz o'zingiz o'g'il bolalarga mos rangda. Eshitishimcha uni o'zingiz qilgan ekansiz oshxonani. Da, o'zim kuchim bilan. O'zingiz kuchingiz bilan. Da. Oshxonaga bo'lmas o'z investitsiya qilgansiz. Da. Xo'p. Dizaynni kim to'qigan o'zingizmi? Da, o'zim. Hamma narsasi o'zim. Nu, har doim bozor, ustadan gaplashish, organizator ishlariga adam. Adiz yordam beradi organizatsion ishlariga dedi. Oyizmi yordam beradi? Onam tozalik bo'yicha первый очередь. Har doim meni urishib, qanaqa bo'lma, ne akkuratni ishlama unaqa qiladigan. Talabchan. Da, onam juda talabchan, oyim juda vaqtli turishimga, soat klientga nechida jo'natishimga, tozaligiga hammasiga oyim javob beradilar. Juda aniq javob bermaydi. Bemalol bersanglar bo'ladi ekan, chunki toza vaqtida yetkazib berar ekan, unisi hammasiga bizni onasi javob berar ekan. Oyim juda mega chista plotni odamlar. Daje siz bilan Dubayga borganda ham burchlaridan ham bilasiz. Juda dajanu pastelli ham tekst turishi kerak. Kurshkalarim joyida taxlangan bo'lishi kerak. Pilalarim, lopata, mikser idishlarim hammasi artilgan. Xaladiniklarim toza. Mevalar alohida, anaqalar alohida hammasi juda joyida turishi kerak. Bu yo'nalishdan ketkiz kelgan kun bo'lganmi? Da. Bo'ladi. Bo'ladimi hozirgacha? Da, bo'lib turadi. Bu anu bo'ladi-yu, odam juda ishim ko'payib ketsa yoki masalan klientlar bilan sal bo'ladi-yu, konfliktga kelib qoladi. O'sha paytda bo'ladi. Yoki juda charchab ketsangiz. Bo'ladi, har bitta ishda bo'ladi. Xo'p, vigoraniya bo'lib, xayolingizga keladi, bu ishni tashlayman deb qaysi ishni boshlagan bo'lardingiz? Mendan zo'r o'zimni o'ylayman, men blogger chiqadi, zo'r fotograf chiqadi. Nga o'rgansam marketolog ham chiqadi. Marketolog ham chiqadi. I organizatsiya ishlarida ham zo'rman. Da, shunaqa endi keladi bir xil. O'zingiz aytasiz, nima ish qila olasiz deb. Endi shu anaqada bor. Uni tashab ketish hech qachon oxirgacha bo'lmaydi. Tashab ketish hech qachon oxirgacha bo'lmaydi. Hozir oyiga necha pul topasiz? Taxminan 3000 dollar o'rtacha. O'rtacha qo'lingizga qoladi. Da. Uni saqlab olib qo'ygan. Ishlatgan emas, to'plagan. Yili ishlatib olasizmi? Yo'q, men pul yig'ishga rasa qiyin. Qiyin nimaga ishlatasiz pulingizni? O'zimga investitsiya qilaman. O'z bilimingizga. Da, bilimga, asosan bilimga, reklamaga, ish biznesimda texnikalarimga, yebicharimga. Har kun kechasi bo'lasizga. Bo'lsa kerak oyoq kiyimlar. Endi nima demoqchi edim sizga? Instagramda test ko'tarilishdi algoritmi qanaqa? Siz masalan Chechenka kelib tug'ilgan kuningizga Abizbekir yiqib berdingiz, juda masalan Instagramda hamma sizni atmetka qiladi. Siri bormi? Chunki juda ko'p to'rchilar o'zini atmetka qildira olmaydi. Konditsiyalar. Sirini bilmadim. Qanaqadir bir metodda ishlamayman Instagramda. Nu, birinchi o'ylayman, har doim niyabishning tarafiz bo'lishi kerak, ya'ni UTP deyiladi. UTP. Da, marketing tilida shunaqa. Manda o'qigan. Shunaqa. Nima siz UTP'ingiz nima sizda? Birinchi o'chirda hammaga anu PR qiladigan o'g'il bolaligim, yoshim. Keyin ishingizda har doim boshqalardan ajratib turadigan pochirkingiz bo'lishi kerak. Masalan, to'rtinchi ichini hamma ko'rsa taniydi. Da, to'rtinchi ustini biladi, da. Ну, masalan, даже декорацияда ham masalan ajrab turadi. Bab o'zimni pochirkim bor. O'zingiz pochirkingiz bor. Demak, siz qolganlarni ko'chirmaysiz. Yo'q. Dizaynni qayerdan olasiz? Dizaynni qayerdan olasiz? Miyamda. Miyamda. Internetdan ko'rmaysizmi dizaynni? Ko'raman, конечно.
hiç kaçan bitten eğer mesela klient iltimas kıladı, ben tortu kıbırmıyorsam 100% hiç kaçan kıbırmıyorum. Ma esimde otken ile Habib doğruyan künenge Gujitsu kıbırın desem, ben senin doğruyan künenge tort kılıçın Gujitsu multiklerini korup çıktım dedi. Bu diye multiklerini korup organını çıkarsın. Ano, ne hayal kılışım kere, şu anda ideye kele. Menge en yakını Bali tortu bugün, babi çeçirer çıkan. Ben hoş cüdeyim yakın. Cüdeyim trend geçirmek. Sizinçe hazır Oziz her gün tort kısız, çerçisiz. Doğru mu? Tedbirkar kebo fikirliydiğen bu siz, bu yada katı daramaya çıkamıyorsunuz. Mesela maksimum 5000 dolar tapışız mümkün Oziz kıladırken bu siz. Kanak kılıp kengi aytırmak açısı. Kamanda yarıştı başladım. Kamanda yarıştı başladınız. Beş de uzunlu taşkaran akım var. Kamandamda işçiler, şagırtlar. Hazır komandadagi qanaqa insonlarni jalb qilyapsiz? Birinchidan o'zimga o'xshagan pozitiv ni odamga qarayman. Xarakterimda juda muhim rol o'ynaydi. Ana nastroyinasi yo'q, xafa bo'lib yuradigan odamlardan charchayman. Juda meni energiyamni so'rib oladi unaq odamda. Konechno, ishini toza, akkuratni va mas'uliyat bilan qilish kerak. Chunki meni klientlarim hech qachon oddiy odamlar emas, любой narsaga ko'nib ketadigan odamlar emas. Men ham hech qachon любой narsaga ishchilarimga ko'nib ketib oddiy qaraydigan naqa emasman. Demek birinci orunda karakteri qaraysiz ekan de. Karakter ve işi. Endi karakter yoksam, hiç narsani bilmasam mumkin. Hozir kuniga necha soat uxlayapsiz? Uxlaganimcha. Zakazga. Abiz Bekir kuniga xohlaganicha ishlaydi ekan, chunki komanda yig'ib olibdi. Ammo boshlang'ich etapida kuniga 2 soatlab uxlagan vaqtingiz ham bo'lgan. Da, eng qiyin paytim shu. Dash konditorlikdan tashqari boshqa ishdagi ishda ishlagan paytim ham bo'lganda, chunki yo'q. Chunki boshida menga bu daxlat olib kelmagan konditorlik, boshqa ishda ishlab, bunga investitsiya qilganman bu kasbimga. Marazilka, mikser shunga o'xshagan. Marazilka, mikserlarni olish uchun boshqa ishda ishlaganmisiz? Qaysi ish? Ko'p ish ofitsiantlik ham qilganman. Ofitsiantlik qilgansiz. Hozir endi tushunasizlarmi yo'qmi? Ayollarning yubkasini pressirovka qilinadi. Oyingiz ishxonasida ishlaganmisiz? Voy yo'q. Pochcham ishxonalarida. Pochcham. O'shanda ishlaganman. Taxta ish esa bo'lardi. Qo'shnimiz o'shanda ham ishlaganman. Mehnat odamni qaysi tarafga o'zgartiradi? Toblantiradi odamni anchani. Lekin men o'zim mehnatkashman deb o'ylamayman. Bu shunaqa stereotip bor menda miyamda. Siz o'zingizni mehnatkash deb o'ylamaysiz? Men dangasa deb o'ylamayman. Kuniga 22 soat ishlab ham o'zingiz mehnatkash deb o'ylamaysiz? Da, shunaqa. Ofitsiantlik qilganda ham o'zingiz mehnatkash deb o'ylamaysiz? Da, shunaqa g'alati odat men shuni lekin ustanchi psixologlar bilan ishlayman. Yo'q, menimcha o'sha inson kuniga 22 soatlab ishlab ko'rgandan keyin ofitsiantlik ko'rgandan keyin tezroq o'sadi. Chunki u insonda sabr paydo bo'ladi. Mehnatini, klientlarini qadrlashni boshlaydi. Chunki men ham Amerikada 4 soatlab, 3 soatlab ishlagan vaqtlarim bo'lganda, keyin kelib bu yerdagi hayotim, bu yerdagi ishimni yana ham qadriga yetganman. Oldingi qilgan mehnatingiz menimcha sizga kuch bo'lib turadi. Energiya ham berib turadi. Shu qadamlarni bosganingiz o'zingizdan faxrlanishni boshlaysiz. Odamga zo'r motivatsiya beradi. Hozir psixologlar bilan nima ustida ishlayapsiz? Samatsenka, конечно. Samatsenka pastmi hali? Vadvadet qilib turadi. Qanaqa holatlarda? Juda ham balan leveldagi kruglarga kirsam, sal anaqa bo'ladi menda. Nimaga? Bilmayman. Men unga hali tayyor emasman deb o'ylaysiz. Balki shunaqadir, lekin ja unaqa ham deb o'ylamayman. Yo'masa unaqa g'anda qilsa bitta atkas qilardim. Lekin bilmayman, baribir bo'ladi-yu hammada. Roman zirabchida keyin kirgansiz, no boshida orqada turgansiz, kira olmagansiz, o'tirgan joylar bo'lgan ham kirmagansiz. Da. Akobir bilan rasmga tushmadingiz. To'rt qilib berdim. Da. Karima Rizayeva bilan tushdim. Karima Rizayeva nimaga tushdingiz? Alimabekovdan sabab. Majburlab onasiga ettirib, majburlab chiqazganimdan keyin. Sizni hozir mehnat qilyapsiz, to'rt qilyapsiz. Просто insonni, menimcha bir narsaga erishish uchun borib shu ishni man qildim deb o'zini taqdim eta olish kerak-da. Da, menda lekin uyalish kuchli edi. Xuddi aytayim nima bo'ladi menda. Tashqari dilimda yoqimsiz odamga voy men tiqilib kelganini qara deydi-ku. Shunaqa narsa deb o'ylayman shuning uchun. Yo'q, masalan, tug'ilgan kunlarga borsangiz, siz o'tirmaysiz, o'ynamaysiz, просто хотя бы tortni oldida va tug'ilgan kun egasi rasmiga tushib ketishga haqlisiz menimcha. Da. Netaman shuni sizda ishlayman. Agarda siz tug'ilgan kuningizga Abiz Bekka tort qilib bergan bo'lsa, majburlilikda tort bilan rasmga tushib olsin va klient bilan birga rasmga tushsa. O'zi kamdan kam dastavka qilaman. O'zbeklarni bizada skromni, kam gap, juda ham kam tarin qilib tarbiyalashadi. I qandaydir vaziyatlarda o'zining ishlarini ko'rsata olmaydi, taqdimotlar o'tkazishga sal qiynalishadi o'zbeklar. Hozir sizni shu
kamtarligingiz yoki deb borib uyatchanligingiz ustida ishlashda psixologlar nima maslahat beryapti sizga? Xuddi siz aytganga, bu seni kasbing, sen faxrlan o'zingdan, sen o'zingga aytsan shuncha ish berding deb o'zimdagi bor narsalarni seni beradi. O'zi birinchi o'chirdi, shunda ham pu uchasi raketa bu. Sizda shu rivojlanishingizda psixologik kurslarda o'qishingiz qanchalik yordam berdi deb o'ylaysiz? Ancha. Agar men masalan psixologiyada, marketingda o'qimaganimda, menimcha bu annaqaga ham chiqolmasdim. Chunki hali ham o'zbekcha bola bo'lib, bir chekada uyalib, daje balki ishimni ham tashab qo'yardim. Yo'q. Demak, sizga shu psixologik kurslar duh berarkan deb biror unda olib qaraganda. Da, duh beradi. O'zi odamni bilim olsa, ilm olsa, duhi shunda ham oshadi, Samad senga. Oddiy misol, bilimi bor odam o'ziga uveren turadi. Masalan, dubo'y suhbatga kirganda ham bilaman deydi. Masalan, hozir men bilmagan haqida tema haqida sizlar gaplashsanglar, men chetda turaman. Chunki bilmaganim uchun. Shunaqa deb. Bilimli o'qinglar, rivojlaninglar, psixologik kurs, marketing kurslari, shunaqa kurslarda o'qinglar. Vab kerak. Qani nechta kursda o'qigan, sanaganmisiz? Yo'q. Sanamaganmisiz? Yo'q. Bir oyda nechta kurs o'qiysiz? May oyida nechta kurs sotib oldim? Yo'q, may oyini hozir eslamayman. Aprelda. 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 Sold out aprelda. Sold out aprelda. Sold out. Maryam Mahmudova. Maryam Mahmudova o'qiysizmi? Da, marafon sotib oldim. Wow. Shohida Ibragimova. Wow. Moliyaviy anaqa parhez. Shahruz Rustamova pul intensivi. Lekin yana kamida ikkita kursim bor. Hammasini eshitib darslaringizni qilasiz. Da, ishlayotgan paytimda qo'yib qo'yib eshitdim. Men Instagramingizni ko'raman, kurslar ochasiz. Qarasam soni juda katta. Men ham shu yo'nalishda bo'lganligim uchun hayron qoldim. Hammasi bo'lib nechta shogird chiqargansiz? Online kurslarimda 12 mingta o'quvchim bor. Online kurslarda 12 mingta o'quvchim. Da. Kurslar nech pul turadi? Hammasi har xil yo'nalishiga qarab. Например, eng arzoni 300 ming. Bu qaysi kurs? Hozir kurs hisob tashadim, prodaj. Bentomidi? Yo'q, bentom. Bentom. Universal kurs. Bento kursi 350. Qanaqa qilib 12 ming ta odamga kurs sotdingiz? Men ham ko'proq sotishim uchun nima qilishim kerak? Natijani ko'rsatib berishingiz. Natijani ko'rsatdi. Da, 30 sifrlar sotadi o'zi asosan. Men shunaqa deb o'ylayman, chunki oxirgi marta ham hech qanaqa reklamaga bermadim. Hamma Telegram gruppamga yo'naltirdim kursanda qilib. O'quvchilarim o'zi sotdi. Ortiqcha reklama ham qilganman. Hamma olinglar, zo'r, zo'r, arziydi, arziydi, arziydi. Juda arzon qilganga o'xshamaydimi kursingiz? Ну, bitta gap aytaman, konditorskiy anaqada kurslar juda ham arzon. Birinchi shogirdingiz necha yoshda o'qigansiz? Menimcha 15 yoshimda chekdi. 15 yoshda o'sha o'quvchingiz bo'lgan. Da, 15 yosh edim, hali 16 ga to'lmagan edim. Vau. Da, 15 yoshimda. Hozir ismlari Shahnoza opa edi. Shahnoza opa, sizdan katta. Da, 32 yosh edim. 32 yosh ayolga 15 yoshli o'g'il bola. To'rt qilishni o'rgatgan ekan. Kelib, ular ham bolalari bilan kelib o'rgangan edi. Hozir demak, siz oilangizda eng ko'p pul topadigan insonmisiz, shuni qilib olasizmi? Bilmadim, akalarim ham yaxshi topadi. Endi men to'g'risini aytsam, u uydilarni, masalan, aniq endi summasini ham bilmayman, balki hadir. Yo'q, oilangizdagi katta summa chiqimlarni siz hal qilasizmi? Yo'q. Siz hal qilasiz. Men melch narsalarga aniq. Melch narsalarga yordam berasiz. Ha, masalan, kommunal, unaqa-naqalarga men bo'ynimda emas. Men masalan, asosan podarkalar, o'zim xohlagan narsalarga, lekin narxiga qaramasdan investitsiya. Narxiga qaramasdan. Da. Pul xarajat qilaman. Hayotingizda o'zingiz uchun eng qimmat sotib olgan mahsulot nima? Va oila a'zolaringizga bergan eng qimmat sovg'angiz nima? Uyimdagilarga kimga nima berdim? Telefon, masalan. Telefon. Oyimga, Dubayga bilet. Da. O'zimga kiyim. Unga ham shu o'zimga ham bu chetga. Eng qimmat kiyimingiz. Eti? Oyoq kiyim olganman 1200 dollarga. 1200 qaysi brendda? Da, Boss. 1200 ga oldingizmi? O, zo'r-ku. Malajes. Kelajakdagi oilangizni qanday tasavvur qilasiz? Oila. Oila hali bo'lmadi ham? Yo'q, конечно. Hali bor. 5-7. 5-7 yil. Oyingiz topadimi, oyingiz topasizmi? Конечно, o'zim. Oyingiz topasiz. Oyingiz xabarmi, dormi bundan? Yo'q, endi hozir masalan, yaxshi ko'rgan qizim ham hech narsa anaqami? Yo'q. Nimaga? Faqat e'tibor ishdami? Karyerada, конечно. Yaxshi ko'rgan gaplarib turgan qizingiz ham yo'q? Nimaga? Chunki vaqtim yo'q. Uni energiyasini o'zimga sarflasam, ko'proq pul topaman.
xadimaga xafa bo'ldi, qanaqa sovg'a bering. Nechta telefon qilib qayerdan olib ketdi? Bunaqa narsaga birovni xarakterini ko'tarishim juda qiyin. Nu men hatto 20 ga to'lik kim o'ylab ko'rardim. Da. Hozir ishim ko'p. Xo'p, bo'pti, o'zingiz xayolingizda kriteriyalar qo'yganmisiz? Chunki ko'p qizlar ko'radi. Hozir bu intervyuni qo'ysangiz, sizni podpischilaringiz ko'radi. Birinchi o'chirtda psixologiyani bilish kerak. U meni ma'lum tushunishim kerak. İşanç benim için muhim. Samat Sinka sen ne kadar? Samat Sinka balan boş ki. Uzun işanç boş ki. Ben yana lattel yok bildin sen. Habis. Eğer okup o zile işanç bir şeyle gerek. Kızlar yani iki yıl vaktiyle var. Okup, rövajlanıp Samat Sinka ile balan bozdu. Kiyin öbleş kurar ki anka. Etun iyi kızlar kurar falan dileriz. Da, kiyin. Qiziq odam bo'lish kerak de. Ani hayotga qiziqishi bo'lish kerak. Yosh qarib qolgan kampirlar kerak emas. Hala bo'ladi-ku. Rosa o'zbek, chisto o'zbeklar bo'ladi, bunaqa kerak emas. Dunyo qarashi keng bo'lish kerak. Dunyo qarashi. Endi hijobli bo'lish shartmi? Yo'q. Birinchi mashinangizni sizningcha qachon olasiz? Shu yil. Shu yil olmoqchimisiz o'sha mashina? Qanaqa mashina olamiz? Gentradan tepa. Menimcha planim bo'yicha Malibu. Malibu olmoqchimisiz o'sha bo'yicha? Inshaalloh. Vau. Uy qachon olasiz siz? 20 yoshimda. 20 yoshingiz o'sha uyda plan qilgansiz, 2 yildan keyin. Maqsadga tezroq erishish yoki-da moliyaviy o'zingizga bitta planka qo'ydingiz, o'shanga tezroq chiqishingiz kerak. Mashina olish uchun pul to'plashingiz kerak. Da. Xo'p, shu yil mashina olish uchun nima qilish kerak? Masalan, ko'proq ishlash kerak. Ko'proq ishlash shart emas, aldadim. Bu noto'g'ri fikr. Ko'p pul topish uchun ko'p ishlash shart emas. Xo'p. Aqlli ishlatish kerak, birinchi o'chirda. To'g'ri taktika qilish kerak. Ya pul yig'ish kerak. Da. To'g'ri strategiya xos qanaqa qilyapsiz mashina olish uchun? Men olganimda yetarman keyin. Hozir o'xshamay qolsa-chi? Yo'q, masalan, xo'p, oyingiz Dubayga bordingiz, deysiz. Oyingiz Dubayga borishdan pul yig'dingiz. Da. Hozir yoshlar mana SMM orqali, deylik, targeting orqali, marketing orqali pul bor. Lekin yig'isha olmaydi yoki da ajratisha olmaydi. Siz eminni bitta algoritm, bitta strategiyasi bormi? Yoki da siz o'zingiz prosta maqsad qo'yib qo'ydingiz, Xudoim beradi deysiz, ishlaysiz, o'sha pul kelib qoladimi? Qanaqa ishlaysiz yoki da bir oy qandaydir miqdordagi pulni ajratasizmi har oy? Nu, oldin qilmasdim, lekin hozir ajratishni o'rgandim. Kapilgacha olganman. Kapilkes bor. Da. Mashinaga alohida, umraga alohida. Shunaqa sab qo'yman mashinaga o'chirib. Ha. Shunaqa qildim. Chunki boshqa paytda yig'a olmas ekanman, shuni bildim. Men yaxshi o'rgana olmas ekan-sekin. Mashina olish uchun sotuvimiz oshirish kerak, qimmatroq sotishimiz kerak. Uning uchun nima qilasiz? Birinchi o'chirda sifatli narsa qilish kerak. Chunki nikotinli narsani ham to'g'ri sotish mumkin, arzonga sotasiz. Keyin qiymatini ko'rsatib berish kerak. Chunki odamlar sizga ishonish kerak, nimaga qimmat narsa olayotganini bilish kerak. Chiroyli upakovka qilish kerak. Keyin o'sha level daligini his qilish kerak. Qanaqa level his qilish? Hozir aytaman. Masalan, to'g'ri qadriyatlar qo'yish kerak. Masalan, bu mana-mana odam uchun. Ikkiga masalan, bu to'rt kimganligini ko'rsatib berish kerak. Qanaqa ko'rsatadi? Kimdirlarning face'idan foydalanib, masalan. Face'dan. Demak, mana Karim Rizayeva tanlaydi. Mana Akobir tanlaydi. Mana Ali Maybekovni tanlaydi. Mani levelim shu. Demak, men brendman. Men почти люксовый brendman. Da. Shunda qimmat sota olasiz. Da. A biz 10 yildan keyin o'zini qayerda tasavvur qiladi? U O'zbekistonmi? To'g'risi bilmayman aniq. Chunki hali juda ham ko'p dunyo kezmadim, lekin kezish niyatidaman. Nu, men lekin oldin o'ylardim yashayman deb boshqa shaharlarda, lekin men ko'p yashash emas. Turist bo'lib borishni xohlayman. 10 yildan keyin katta fabrikam bo'ladi. Abiz Bekirni butun dunyo tanish kerak inshaalloh. Dubayda kafeim bo'ladi. Burak Nursiritlar bilan o'rtoq bo'laman. Inshaalloh. Inshaalloh. Turkiyada filialim boradi. Amerikada balki bo'lar inshaalloh. Da. Keyin lekin O'zbekistonda ham juda ko'p filial o'zimni tanishadi. Da. Xudo xolasa. Xudo xolasa zo'r. Hozirgi rekordni eng katta qilgan 400 necha kilogramm bo'lgan va necha metr uzunligida bo'lgan? Men tarni o'lchamagan ekanman, lekin 6 etajli 4. 6 etajli 4. To'yga qilingan mi qilingan? Da, to'yga. Bugun sizlar bilan Alima Aybekovna bo'ldi.
o'zim o'quvchilarimdan biri hozir juda ham tez rivojlanayotgan qandolatchilardan biri Abiz Bekir mehmonimizda bo'ldi. Yana kimlarni xohlardingiz ushbu studiyani tashrif buyurib bizga intervyu berishini? Sharhlarda qoldiring. Ishlaringizda rivoj. Rahmat kattakon. Mehmon bo'lganingiz uchun rahmat kattakon. Taklif uchun kattakon rahmat sizlarga ham. Juda ham xursand bo'ldim. Sizlar ham kelinglar, Alim opamni kurslarda o'qinglar. Juda ham katta yordam beradi, juda ham katta foyda beradi. Sizga ham kattakon rahmat Alim opa. Bergan bilimlaringiz uchun, ayamaganingiz uchun, bilim, energiya kattakon rahmat. Rivojlanishdan to'xtamang. Shunaqa ko'p kurslarda o'qishdan to'xtamang. Izdagilarga salom aytinglar, ishlaringizda rivoj. Rahmat kattakon.